internette mashhur bo'lib ketgan Krasnogorsk o'sha yashil tog'larning hududini shundoq yonida 5 gektarli territoriyamizni, ya'ni ishlab turgan fermamizni hozir sizlarga to'liq video obzorini qilib beraman. Parkent tumanida Uglovoy 5 gektarli territoriyamizni ko'rayotganingizdek, bu tarafimizda fermamiz bor. Bu fermamizdagi bemalol 50 ta 60 ta mol sig'adigan o'zini territoriyasi bor. Undan tashqari bu territoriyamizda o'zini chiqadigan buloq suvlari bor. Yonida o'zini ribxozlari ham qilib qo'yilgan. Ya'ni fermamizda aylanasiga atroflaridan suv oqib o'tadi. 100 dan oshiq o'zini mevali daraxtlari ekilgan bu ferma mizda va bu fermamizni shunda yonida dachni posyoloklarimiz bor, zona oddiqlarimiz bor. Xohlasangiz sotib olgan odam, xarid qilgan odam bemalol bu joyimizni dachni yoki katta zona oddiq qilib olsangiz bo'ladi. Keyin undan tashqari shunda yonimizda tog'i hududi joylashgan. Hozir sizlarga tog'i tepasiga chiqib, tog'i tepasidan ham umumiy mana shu 5 gektarli territoriyamizni ko'rsatib o'taman. Territoriyamizni to'liq ko'rsatish uchun tepaligiga chiqdik. Hozir mana shu tepalikdan territoriyamizni butunlay ko'rsatib o'tamiz. Ko'rayotganingizdek, mana shu shlakoblokli devorimizdan boshlab, bu yo tarafida ham to'liq shlakoblok o'ralgan devorimiz. O'rtada mana shunaqa kichkinagina ribxozlarimizni qilib qo'yilgan. Buni bemalol to'ldirib foydalansangiz bo'ladi. Lokatsiya bo'yicha joylashgan joyi juda qulay. Territoriyamizni atrofi to'liq shlakoblok bilan o'ralgan. Keyin bu joyimizga kevurishimiz, yo'laklarimiz to'liq uje asfalt bo'lib kelyapti. Joyimiz uglovoy, ikki yo'l taraflama, ham bu yo'l taraflama, ham bu yo'l taraflama uglovoyda joylashgan biznesingiz uchun 5 gektarlik territoriya. Agar kimgadir fermaning zdaniyasi kichkinalik qiladigan bo'lsa, bemalol yana yonida ko'rayotganingizdek sharoit yetarli. Bemalol 3-4 ta 5 ta mana shunaqa bino qurib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari o'zini ribxozlari ham bor va fermerlikni qazasta qilish uchun ideali taklif. Buloq suvlari va oqar suvlari fermamizning ichidan o'tgan. Toshkent viloyati Parkent tumani Krasnogorskda joylashgan 5 gektarlik territoriya sotilyapti. Mashta telefon nomerlarini yozib qo'yaman, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olasizlar.